desem köz aldım da acım gavdalanar sizden bulakim doim kilar sizge o'xshagim mening qahramonim siz dada inson desem köz aldım da acım gavdalanar sizden bulakim doim kelar sizga o'xshagim mening qahramonim siz dada. Assalomu alaykum hurmatli tomoshabinlar, qadrli hamyurtlar. Mana bugun biz navbatdagi sovg'amizni Sergey qishlog'idagi bir opajonimizga tayyorladik. Xudo xohlasa Rossiyadagi musofirdagi farzandlari, yaqindagi farzandlari nomidan opajonimizni muborak bo'lamiz. Va sizlarga ham shunday chiroyli xizmatlarni taklif etib qolamiz. Bizni kuzatib borishda aslo charchamang. Hurmatli tomoshabinlar, mana hozir bizda svet o'chib qoldi. Lekin svet o'chsa ham biz xizmat davom ettiramiz. Bizni jo'natgan akalarimizdan ozgina texnik sabablar bilan uzr so'raymiz. Xudo xohlasa svet o'chgani bildirmasdan chiroyli o'tkazib qo'yamiz. Yürümen davrım sürüp dedemin sayesinde Ravan ömür yollarım, yüz örüntü sollarım Gülleceğim kullarım, dedemin sayesinde Düşmem yapar bulmadım, dostlar gezer bulmadım Yaşadım kusurlarım, dedemin sayesinde Dedemin sayesinde Aka sovg'asini olib turaverasiz ozgina otamizga suhbat olamiz hozir. Murizo bo'lsin. Bugun sizni shu farzandlaringiz, akalarimiz xursand qilaylik deb niyat qilishgan ekan. Mana shuncha harakatlar o'zlari Rossiyada yurganimiz uchun nimadan kelandi? Ulug'bek Lochinbek akalarimiz nomidan. Mana xudo xohlasa videoda o'zlar ko'rib turadi. Bizga telefon qilib bering, otamizni o'zimiz tabriklaylik deydi. Aloqa yaxshi emas, svet o'chib qolibdi. Aloqa yaxshi, xudo xohlasa mana aka, sizlar nominglardan otajonimizni chiroyli qilib tabriklayapmiz. Ba'zi texnik sabablardan uzr so'raymiz oldindan. Svet o'chib qoldi, shuning uchun sizlarga aloqaga chiqa olmadik. Xudo xohlasa zo'r qilib xursand qilib chiqitamiz. Ota xursandmisiz? Rahmat, katta. Shu farzandlarga ikki og'iz gapingiz bo'lsa. Shu bolalarimni yaxshi ishlarni qilib inshaalloh hammaga mashaqqat keladi. Ozgina vaqtingizni olamiz endi. Bu akamiz sizlarni akamiz ismini. Farzandlar sizni. Endi biz Rossiyada farzandlardan salomlab yetkazdik. Akamizdan ozgina tilak bildirib qo'ysa katta farzand bo'lib, undan keyin chiroyli qo'shiqlarni ijro qilib beramiz tabrik sifatida. Tilak bildirdingiz. Hozirgi qo'shig'imiz farzandlar nomidan siz uchun. Barakasini Xudo berarkan, hazrat ko'par nazar solganmi? Kishi doim o'ngidan kelar ey, otasidan duo olganmi? Barakasini Xudo berarkan. Otasidan duo olganmi? Qillasangiz yo'lingiz bo'lar, qorlasangiz ko'nglingiz to'lar. Kishilarga payg'ambar kirar ey, otasidan duo olganmi?
سینه خدا برگنی حسرت رو بر نظر سرگنی شدایم هنگی دم کنره آتس دم بیا آلگنی آنسن راز قلگنی آنس دم دعا آلگنی Şimdi söz navbatni umr yo'ldoshiga bersek, ona jonimizni ham ozgina dillarda saqlab qo'ygan bo'lsa, gaplarimiz kerak. Turmush qurganlar qancha bo'ldi? 35 yil. 35 yilda saqlab qo'ygan gapingiz bor ona jona? Ha, turmagan. Ha? Rahmat, eshitamiz. Mataga yig'ilganlar hammasi shu yerlar kelasizlar. Ular mana pandaqdan kelibdilar. Mana bir xo'jayinim 60 yillik bo'layapti. Hammamiz ham joyimiz sog' bo'lsin. Bolalar doim oz bo'lmasini ko'raylik. Shunday yoshlarda doim yaxshi kunlarda. Hammamiz tinch omon bo'lib, Rossiyada yurgan bolalarimiz tinch olishib, yurish olsin. Rahmat sizlarga. Ham joyimiz sog' bo'lsin. Hozir shu farzandlar qarnaki qilamiz qo'limizdan kelganini onamiz rozi bo'lsin, otamiz rozi bo'lsin, ota-onamiz duosini olib qolaylik. Shu hozir farzandlaringizga duo qilib berishdan oldin bitta ota-onamizga chiroyli qo'shiq aytib bersam farzandlarga nasihat sifatida. Avvalo o'zi musofirda yurib, sizlar shunchalik o'ylabdi, bu sizlarga bergan yaxshi tarbiyalardan, halol rizqlardan. Avvalo bunaqa tarbiya bergan sizlarga rahmat. Alloh uzoq bo'lsin. Hozir shu farzandlarga nasihat sifatida molu davlatni topgaysan, ota-onang topilmaydi degan qo'shiq bor. Sizlarga ijro qilib beramiz. Alloh uzoq bo'lsin. Avvalo ota tabriklaymiz. Sog' bo'ling. Molu davlatni topgaysan, ota-onang topilmaydi. Ular ko'ngil tubida saqlagaylar. Ulardan boshqa bir odam do'koshonang topilmaydi. Hayal qolsang kutib ostonani tishgay ular ko'zing. Ular ketganda bu yangli sarostonang topilmaydi. Topgaysan ota onang topilmaydi. Dey noyob gavhar urdonang topilmaydi. Keyin bunday noyob gavhar urdonang topilmaydi. Shu bizni kelishimizga sabab bo'lgan farzandlarga duo qilib berasizlar. Ammo mashinalarga duo qilsin. Hamisha mashinalar xursand bo'lsin. Ko'pchilikka nima qilib yuringlar. Musaqaylarni qilsin. Rahmat. Endi biz duo qilgan farzandlar duo qilib bering endi. Musofirdagi yonidagi akalarimizni, farzandlarimizdan umrida bo'lsin. Ikkiyat sonchilikda yurishim. Aman yetgan sonchilar sog' bo'lsin. Allohdan Allohdan mana qildi. Allohdan mana qildi. Yaxshi ishlar qildik. Rahmat yaxshi bo'ldi. Hamisha xonadoningizda shunaqa chiroyli kunlarda kelib xizmat qilish hammamizga shu ijodiy jamoamizga nasib qilsin. Milla uzoq bo'lsin. Xudo xolasa yuzda kirganingizda kelaylik, to'ylarda kelaylik. Yaxshilik kunlarda kelib xizmat qilish nasib qilsin. Umringizga sog'lik, yuzda kiringlar. Tabriklaymiz yana bir bor, muborak bo'lsin. Yaxshi o'tkazib turgan kunlar. Sog' bo'linglar. Xo'sh qo'ying.